Agar Alloh taolo duolarni ijobat qiladigan bo'lsa, bizni hayotimiz o'zgarib ketadi yaxshi tomonga. Oilalarimiz tuzalib ketadi yaxshi tomonga. Faqat Allohga ixlos bilan duo qilishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda aytadi o'zini habibi Muhammad alayhisalomga. Ya ibadi, ud'uni astajib lakum. Ey bandalarim, menga duo qilinglar, men sizlarni ijobat qilaman. Duo qilinglar bu kechalarda, bu ulug' kunlarda men sizlarni ijobat qilaman dedi. Nega biz duolar qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti? Qanaqangi holatlar bor, ilgarilar duo qilardi, hali masjidda turib duo qilsa, uyga borganda shu so'ragan narsasi uyda paydo bo'lardi. Ularda nima xususiyatlar bor? Alloh subhanahu va taolo bizga duo qilishlarni o'rgatadi. Valillahi asmaul husna fad'uhu biha. Alloh taolo shunday go'zal ismlari bor, shu ismlarni so'rab duo qilinglar dedi. Allohning go'zal ismlari bor. Butun oliy ismlar, go'zal sifatlar Allohniki. Duo qilayotganda Allohning ismini aytib duo qilish kerak. Ya Shafi, ishfini. Ey shifo beruvchi, shifo bergin. Ya Rahman, ya Rahim, irhamni. Ey Rahim, o'zing menga rahim qil. Ya G'affar, ya G'afir, ighfirli. Ey G'afir bo'lgan zot, gunohlarimni mag'firat qilgin deb duo qilish kerak. Ya Wahhab, habli. Ey Wahhab, beruvchi zot, o'zing menga bergin deb duo qilish kerak. Allohning ismini aytib, Allohning shaklida duo qilishni o'rgatyapmiz. Bu Qur'onda Alloh taolo bizga qanaqa duo qilishni o'rgatyapmiz. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. إيه محمد پیغمبر اگر بندلارم sizdan men haqimda so'rasa ularga ayting inni qorib men yaqinman. أجيب دعوة الداعي اگر bir da'vat qiluvchi da'vat qiladigan bo'lsa men duosini ijobat qilaman deydi. Menga vositachini keragi yo'q. Men ularga qon tomirlardan yaqinman. Menga duo qilish uchun, menga bir narsani so'rashlik uchun falon joyga borib o'tirishmasin. Maqbaralarga, sag'analarga, butxonalarga borib o'tirmasin. Tahorat qilib, 2 rakat namoz o'qib, boshlarini sajdaga qo'yib duo qiladigan bo'lsa, men yaqinman ularga deydi. Ujibu da'vata da'i izadan. Agar menga duo qilsa, men duolarini ijobat qilaman deydi. Biz shunday joylarimizki, duo qiladigan joyga xonada turibmiz. Bo'lib ham Alloh bizlarni o'zini masjidiga olib kelib qo'ydi. Baytullohga olib keldi. Baytullohga olib kelib sajda qilsin, duo qilsin deyapmiz. Qanchadan qancha odamlar tashqarida yuribdi. Masjidda uzoqda yuribdi. Ular sajda qila olmayapti, ibodat ham qila olmayapti. Alloh ularni mahrum qildi. Ya'ni shu narsadan to'sdi. Balki boshqa bir tirishlik qilaman deb yuribdi. Lekin bizga, sizga Alloh taolo shunday muborak kechalarda masjidga olib kelib qo'ydi. Masjidga kelganda nima deyishimiz kerak? Sajdalar bo'lyapti, taroveylar o'qilyapti, tahajjudlar o'qilyapti. Allohga duo qilish kerak. Ey Rabbim, o'zingni uyingda turibmiz. Baytulloh bu Allohning uyi. Biroq odam deyma, shuncha Baytulloh deydi. Innamal masajidu lillah fala tadu. Ma Alloh yahada. Masjidlar Allohniki. Masjidlarda Allohdan boshqa duo qilmanglar. Boshqalarni maqtamanglar deydi. Masjidga kirganda ey Parvardigor, mana men peshanamni sajdaga qo'ydim. Bir haqir, miskin, zaif banda emman. Sen ulug' zotsan, buyuk zotsan. Senga duo qilaman. Duolarni ijobat qilib yig'lash kerak. Shu kechalarda duolar ijobat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo eng yaxshi ko'radigan holat sajdaga holati. Inson duo qilaversa, duo qilaversa ijobat bo'lmasa, malollamasin deydi. Ba'zi ko'p so'rayapmiz, lekin Alloh bermayapti. Duo qilyapmiz, natijasi bo'lmayapti, demaylar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisida. Chunki duoda 3 holat bo'ladi deydi. Duoda 3 holat bo'ladi. Birinchi holat banda so'raydi. Duo qiladi, istijob, Alloh taolodan so'ragan narsani darhol beradi. Ey Allohim, bolam kasal, bolamga shifo ber deydi. Ey Parvardigor, qarzim bor, qarzimdan qutul olay, o'zing yordam ber deydi. Alloh taolo duosini darhol ijobat qiladida, bolasi shifo topadi. Qarzdan qutuladi. Bu birinchi holat. Ikkinchi holati bo'ladi. Rasululloh hadisda aytayapti. Shu qilgan duosi sababli Alloh taolo uni shu narsasini bermaydida, balki undan ko'ra bir yomonlikdan uni to'sadi deydi. Bolasi kasal, duo qilyapti. Bolasi tuzalmayapti. Lekin shu duo qilganligi sababli duosi osmonga ko'tariladi. Unga qazo bitganda bolasini o'lishi. Lekin shu duosi ko'tarilganligi sababli shu qazo to'xtaydi. Duosi bilan shu farzandi o'lmay turadi. Uchinchi holat bor. Alloh taolaga duo qiladi, duo qiladi, duosi bo'lmaydi. Lekin bu malollanmasin, duoni to'xtatmasin. Chunki Alloh taolo shu duosini oxiratda olib qo'yadi. Oxiratda shunga hasanotlar beradi, ajrlar beradi, mukofotlar beradi deydi. Duo qilishlik ibodat. Bu da Allohdan boshqa duo qilsa nima bo'ladi? Eng katta gunoh bo'ladi. Shirk Allohdan boshqa duo qilishlik. Allohdan boshqadan so'rashlik bu shirk. Endi Allohning o'ziga duo qilish
Bu dualarda en kattası. İbadetlerde en kattası. Dua muhtul ibadet. Dua ibadetlerde maksadet.